Assalomu alaykum. Bugun dasturimizda ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan shov-shuvli xabarlarga munosabatlar berildi. Harakat xavfsizligini ishonchli ta'minlash maqsadida hududlarda tekshiruv tadbirlari davom etmoqda. Tumanga qarshi fuqarolarga noto'g'ri chiroqlar o'rnatilmoqda. Qo'lbola usulda yasalgan davlat raqam belgisi degan xulosaga kelishimizga sabab bo'lmoqda. Farg'onada 4 kun davomida yo'l patrul xizmati xodimlariga pora taklif qilgan 3 nafar fuqarolar qo'lga olindi. Hafta davomida sodir etilgan yo'l transport hodisalari oqibatlari va natijalari bo'yicha batafsil sharh. Shu va boshqa xabarlarning to'liq tafsiloti bilan hafta ichida ko'rsatuvning bugungi dasturi orqali tanishtirib o'tamiz. Doimiy ravishda barcha harakat ishtirokchilarini avtomobil yo'llari o'yin maydoni emasligi, yo'l harakati qoidalariga amal qilishlari bo'yicha ogohlantirib kelishimizga qaramasdan, ijtimoiy tarmoqlarda qo'shtirnoq ichida mashhur bo'lishni niyat qilgan haydovchilar aniqlanishda davom etmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanidagi tog'li yo'lda Nexia 3 transport vositasida harakat vaqtida avtomobildan tanalarini chiqarib, xavfli holat sodir qilgan qizlar aks etgan video ijtimoiy tarmoq vakillarining e'tirozlariga sababchi bo'ldi. Ushbu holatni Toshkent shahrida yashovchi 1993-yilda tug'ilgan ayol fuqaro tomonidan, ya'ni transport vositasini boshqarayotgan vaqtda sodir etganligi aniqlandi. Ushbu holat bo'yicha haydovchiga nisbatan, ya'ni yo'lovchilarning hayotini xavf ostiga qo'ydirib, ularning tana qismini transport vositasidan chiqarishga yo'l qo'yganligi uchun O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgar to'g'risidagi kodeksining 128.1 moddasiga ko'ra ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Haydovchidan holat bo'yicha tushuncha berish so'ralganda, haydovchi ayol kamera oldida tushuncha bermasligini aytdi. Haydovchining sodir etgan qoidabuzarligi yetmaganday, transport vositasini muddatidan o'tgan 5ta qoidabuzarliklar yuzasidan undirilmagan, ya'ni jarimalar borligi uchun avtoulov vaqtinchalik jarima maydoniga joylashtirildi. Hozirda transport vositasini salonidan, ya'ni tana qismlarini chiqargan 2 fuqaroni shaxslarga oydinlik kiritish va ularni aniqlash bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Yo'l harakati qoidalarining 11-J bandiga asosan transport vositasining haydovchisi harakatlanayotgan vaqtda yo'lovchilarni avtomobil salonidan tana qismlarini qo'ldan tashqari chiqarish taqiqlanganligi haqida ogohlantirishi shartligi belgilangan. Hurmatli haydovchilar va yo'lovchilar, yo'l harakati qoidalarida belgilangan vazifalaringizni unutmang. Harakatlanish vaqtida ushbu qoidalarga qat'iy amal qiling. Shuningdek, ijtimoiy tarmoqlarda Andijonda haydovchi va yo'l patrul xizmati xodimi o'rtasida janjalli suhbat aks etgan video tarqaldi. Nimaga ona to'siyas, aka? Nima qilyapsan? Nima to'siyas? Baqirma menga. Nima to'siyas? Bot kamera ishlamayapti. 2022 yil 24 dekabr kuni soat 17:25larda Bo'ston tumanida joylashgan yo'l patrul xizmati maskanida xizmat olib borayotgan Andijon viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimi tomonidan Farg'ona Andijon yo'nalishida harakatlanib kelayotgan haydovchi boshqaruvidagi Damas rusumli avtomashinada odam tashish qoidalarini buzgan holda ortiqcha yo'lovchilar bilan harakatlanganligi aniqlangan. Yo'l patrul xizmati xodimi haydovchiga qoidabuzarligini tushuntirayotgan vaqtda ular o'rtasida tortishuv kelib chiqqan. Ushbu jarayon haydovchi tomonidan uyali telefon vositasiga tasvirga olingan va ushbu video bir necha kun o'tgandan so'ng haydovchining akasi tomonidan ijtimoiy tarmoqqa tarqatilgan. Holat yuzasidan haydovchi bilan o'tkazilgan suhbat davomida u o'zining sodir etgan qoidabuzarligiga iqrorligi, yo'l patrul xizmati xodimiga nisbatan hech qanday e'tiroz va shikoyati yo'qligini ma'lum qildi. Hozirda mazkur holat yuzasidan Andijon viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan xizmat tekshiruvi o'tkazilmoqda. Harakat xavfsizligini ishonchli ta'minlash maqsadida hududlarda tekshiruv tadbirlari davom etmoqda. Bugungi dasturimizda Farg'ona viloyatida o'tkazilgan reyd tadbirlari natijasida aniqlangan qoidabuzarliklar to'g'risida ma'lumot beramiz. Ko'ryapsizmi, hurmatli haydovchi, mana tumanga qarshi chiroqlaringiz ruxsat etilmagan holatda. Chiroqlaringiz
Şaşkın balkonları kılmayanda kayta cikoklu unmadım. Nazırlan Mahkemesi'nin 191 sonlu kararı var. Transmit dostlarının kayta cihaz başlığı var. O şuan 62. bandı da yarı çastoslardan faydalanış tartıbı kursatıldı. Siz de transmit dostlarınızda Tümenye karşı paralarda fakat yine akor lampadan faydalanışınız gerek. Yani? Siz de akor, ot değil mi? Kızıl. Sarı. O şuandan faydalanışınız gerek. Lekin siz de Tümenye karşı çırağlarınızı diyem, yakın uzağını yortuluşu çırağlarınızı diyem, o diyotlu paralardan, çırağlar, lampalardan faydalanışınız gerek. Bunlarsa mümkün değil. Bu halat, bunaka halatta faydalanış mümkün mü? Yani? Bu hareket faydalanan 3. ila havası, 3'ü 1, 3'ü 4, 3'ü 6. bendelerde kursatıp oturgen. Hazırda sizin hizmetten mamuriyet bayanımı resmileştirmemiz, yarı şartlı bozulan notalı kodlanmaya için. Ve davet numarası olsa davet rakamı bilgisi geçip olamız. 24 saat içinde fayda uzarlığı da bertaraf olas ve davet rakamı bilgisini olas. Klasma şuna kadarın çıraklarını onlaştık. Faydalanış mümkün mü? Buna akıya mümkün mü? Buna neyiz? Akıya. Tümenge karşı paralarınızda not doğru çırağla olmadık yansıdı. Ha, kaydın geldi. Kaydı. Tümenge karşı paralarda hızı da geçilip çıkartıyordum. Yani sizi, maşına yüzde, sizi transport dostlarınızı, Rusumu'daki transport dostlarınızı. Fakat akor lampalar da uçmuyor. Akor lampa da yani bu, o da sarık. O da düşündüğün de, o da uzunluğunda o da sarık lampa. Lekin sizde diyotli mümkün bulma gel, ufet etimle gel. İlk üç turda gel, lampalarla kodanır. Marg'ilon shahrida yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan Nexia 2 rusumli transport vositasi to'xtatilib tekshirilganda haydovchi spirtli ichimlik ichganligida gumonlangan va tibbiy tekshiruvdan o'tkazilganda haydovchida alkogoldan mastlik holati aniqlangan. Haydovchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 131-moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, to'plangan hujjatlar sud organiga yuborilgan. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga ko'ra tegishli sud organlari qaroriga asosan haydovchi transport vositasini boshqarish huquqidan 1,5 yildan 3 yilgacha muddatga haydovchilik huquqidan mahrum etilib, bazaviy hisoblash miqdorining 25 baravari, ya'ni 7 million 500 ming so'm jarima qo'llanilishi belgilangan. Shuningdek, Farg'ona shahar Islom Karimov nomli kichik halqa yo'lida Lacetti rusumli transport vositasi to'xtatilib tekshirilganda, transport vositasiga noqonuniy ravishda mayoqcha va antenna o'rnatilganligi aniqlanib, haydovchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 127-moddasi 2-qismiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgan. Taqdim etilgan hujjatlarga asosan sud organlari tomonidan ushbu qurilmalar musodara qilinib, bazaviy hisoblash miqdorining 1 baravaridan 3 baravarigacha, ya'ni 300 mingdan 900 minggacha miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. Shuningdek, tadbirlar davomida Marg'ilon shahrida Malibu 2 rusumli transport vositasiga va Qo'qon shahrida o'tkazilgan tadbirlar davomida esa Lacetti rusumli transport vositasiga qo'lbola usulda yasalgan davlat raqamlarini taqib harakatlangan haydovchilar aniqlanib, transport vositalari vaqtincha saqlash uchun jarima maydonlariga joylashtirildi. Marg'ilon shahar hududida 40W100DA davlat raqam belgili Malibu rusumli avtomobil tekshirilganda, uning yukxonasidan 40P011PP davlat raqam belgisi topildi. Ushbu davlat raqam belgisini tekshirganimizda ko'rib turganingizdek, davlat raqam belgisidagi raqamlar davlat standart talabiga mos. Ushbu davlat raqam belgisi qo'lbola usulda yasalgan davlat raqam belgisi degan xulosaga kelishimizga sabab bo'lmoqda. Qilgan ishimizdan pushaymonmiz. Oyalarga ham kichkina tavsiya qilmayman. Bu holat boshqa qaytarilmaydi. Men Turon ko'chasida xizmat olib borayotgan vaqtimda ushbu ko'chada yo'lning qatnov qismida to'xtab turgan Gentra rusumli davlat raqam belgisi 01Z507LB trans vositasini haydovchisi bilan suhbatlashib, hujjatlarini ko'rish jarayonida ushbu davlat raqam belgisi Gentra rusumli trans vositasiga tegishli emasligi aniqlandi. Hozirda mazkur holatlar yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Xulosa shuki, qonun ustuvor bo'lgan yurtda yashar ekanmiz, siz tomoningizdan sodir etilgan har qanday huquqbuzarlik uchun jazo muqarrar. Yo'l harakati qoidalariga amal qilmas ekansiz, sizga yoqmaydigan jarima pullarini to'layverasiz. Qoidalarga amal qiling,
o'z mablag'ingizni o'zingiz tejang. Shuningdek, hafta davomida Farg'ona viloyatida yo'l patrul xizmati xodimlariga pora taklif qilgan 3 nafar fuqarolar ushlandi. Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi, Farg'ona viloyati bo'yicha boshqarmasi hamda boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida joriy yilning 8-fevral kuni Bog'dod tumanida yashovchi Nexia 3 rusumli avtotransport vositasi haydovchisi o'ziga nisbatan transport vositasini mast holda boshqarganligi holati bo'yicha rasmiylashtirilgan hujjatlarni sudga yubormaslik va uni foydasiga ijobiy hal qilib berish evaziga yo'l patrul xizmati xodimiga jarima maydonchasida 200 AQSh dollarini pora sifatida bergan vaqtda ushlangan. Xuddi shuningdek 11-fevral kuni yuqoridagi huquq-tartibot organlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirda Namangan viloyatida yashovchi Damas rusumli avtotransport vositasi haydovchisi ham o'ziga nisbatan avtotransport vositasini mast holda boshqarganligi holati bo'yicha rasmiylashtirilgan hujjatlarni uni foydasiga ijobiy hal qilib berish va sudga yubormaslik evaziga Qo'qon shahrida Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimiga 200 AQSh dollarini pora sifatida bergan vaqtda ushlangan. Shuningdek, shu kuni Farg'ona shahrida o'tkazilgan hamkorlikdagi tezkor tadbirlar natijasida Toshloq tumanida yashovchi fuqaro tanishi tomonidan Damas rusumli avtomashinani spirtli ichimlik iste'mol qilgan holda boshqarganligi holati yuzasidan rasmiylashtirilgan hujjatlarni sudga oshirmaslik va avtomashinani jarima maydonchasidan chiqarib berish evaziga yo'l patrul xizmati xodimiga 5 million so'm taklif qilib, 4 million 900 ming so'mni jarima maydonida bergan vaqtda ashyoviy dalillar bilan ushlangan. 5 million so'm pul taklif qildim. Yo'q, olmayman dedim. Men bir necha bor kirib, aka, iltimos, yordam qiling deb aytdim. Shunda ham yo'q dedi. Keyin men kirib, aka, 5 million so'm olib keldim deb aytdim. Yo'q, aka, qonun nimani chiqarsa shu bo'ladi deb aytdi menga. Qilgan ishimdan minnatdor, pushaymonman. Men bilmasdim bu darajaga kelishini. Kechirishlarini so'rayman. Yuqoridagi holatlar yuzasidan yo'l patrul xizmati xodimlariga pora bergan shaxslarga nisbatan Jinoyat kodeksining 211-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda prokuratura organlari tomonidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Qonunchilikka ko'ra, pora olish ham, berish ham jinoyat bo'lib, pora berish, ya'ni davlat organi, davlat ishtirokidagi tashkilot yoki fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organi mansabdor shaxsiga mazkur mansabdor shaxsning o'z xizmat mavqeidan foydalangan holda sodir etishi lozim yoki mumkin bo'lgan muayyan harakatni pora bergan shaxsning manfaatlarini ko'zlab bajarishi yoki bajarmasligi evaziga qonunga xilof ekanligini bila turib bevosita yoki vositachi orqali moddiy qimmatliklar berish yoki uni mulkiy manfaatdor etishda ifodalanib, Jinoyat kodeksining 211-moddasi 1-qismiga ko'ra bazaviy hisoblash miqdorining 50 baravaridan 100 baravarigacha miqdorda jarima yoki 2 yildan 5 yilgacha ozodlikni cheklash yoxud 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan. 2-qismiga ko'ra esa 10 yildan 15 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Yuqoridagilardan kelib chiqib barcha harakat ishtirokchilarini javobgarlikdan qutulish evaziga Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlariga pora bermaslikka, korrupsion holatlarni oldini olishga chaqiramiz. Hafta davomida sodir etilgan yo'l transport hodisalari va oqibatlarini yetkazishda davom etamiz. 2023 yil 9-fevral kuni soat 21:30larda Samarqand viloyati Jomboy tumani hududidan o'tuvchi 4K502 avtomobil yo'lining 8-kilometrida haydovchi Captiva rusumli avtomobilni boshqarib kelib, yo'lning o'ng tomon chetki qismidan mast holatda ketayotgan piyodani ko'rmasdan urib yuborgan. Natijada 26 yoshli piyoda olgan tan jarohatlari oqibatida voqea joyida vafot etgan. Piyodalarga murojaat qilar ekanmiz, piyodalar uchun belgilangan joylardan yo'lni kesib o'tishlarini, sutkaning qorong'u vaqtida va yetarlicha ko'rinmaydigan sharoitda nur qaytargichli kamzulda yoki nur qaytaruvchi elementlari bo'lgan uski kiyimda harakatlanishlarini yana bir bor so'rab qolamiz.
2023 yıl 9 fevral günü saat 05:45'lerde Namangan viloyati Pop tumani hududidan o'tuvchi A373 avtomobil yo'lining 242 kilometrida haydovchi man rusumli yuk avtomobilini Toshkent Vodiy yo'nalishida Qamchiq davoni bo'ylab boshqarib kelib, tormoz tizimi ishdan chiqishi natijasida harakat xavfsizligini ta'minlay olmay, o'zidan oldinda harakatlanib kelayotgan man rusumli yuk avtomobilining orqa qismiga kelib urilib, to'qnashuv sodir etgan. Natijada birinchi man rusumli yuk avtomobili haydovchisi olgan tan jarohatlari oqibatida voqea joyida vafot etgan. Yana bir man rusumli yuk avtomobil yo'lovchisi tan jarohatlari olib shifoxonaga yotqizilgan. Hurmatli haydovchilar, uzoq masofaga harakatlanganda, ayniqsa dovon yo'llarda transport vositangizda nosozlik sezsangiz yoki o'zingizda charchash alomatlari kuzatilganda aslo harakatni davom ettirmang. Tog'li yo'llarda alohida uzatmalar qutisidan foydalangan holda harakatlanib, tezlikni nazorat qilishingizni, o'zingiz va o'zgalar hayotini xavf xatarga qo'ymasligingizni so'raymiz. 2023 yil 13 fevral kuni soat 8:20'larda Buxoro shahar Mirdostim va Baxt ko'chalari kesishgan chorrahada haydovchi Malibu 2 rusumli avtomobilni yuqori tezlikda boshqarib kelib, tartibga solingan chorrahada svetoforning taqiqlovchi qizil ishorasiga amal qilmasdan harakatlanib, ro'parasidan svetoforning yashil ishorasida chorrahaga kirib, chap tomonga burilgan Matiz rusumli avtomobilni o'tkazib yubormasdan to'qnashib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada Matiz avtomobili haydovchisi shifoxonada vafot etgan. Yuqoridagi holatda haydovchi belgilangan tezlikka amal qilmaganligi va qoidalarni mensimaganligi oqibatida bir begunoh insonning umriga zomin bo'ldi. 2023 yil 13 fevral kuni soat 3:20'larda Jizzax viloyati G'allaorol tumani hududidan o'tuvchi M39 avtomobil yo'lining 1036 kilometrida haydovchi Cobalt rusumli avtomobilni Toshkent-Samarqand yo'nalishida boshqarib ketayotib, uxlab qolishi oqibatida rul boshqaruvini yo'qotgan. Yo'lning o'ng tomoniga chiqib, avtomobil ag'darilishi oqibatida yong'in chiqib, to'liq yonib ketgan. Natijada Cobalt rusumli avtomobil haydovchisi tan jarohatlari olib voqea joyida vafot etgan. Ushbu avtomobil yo'lovchisi 60% kuyish tashxisi bilan shifoxonaga yotqizilgan. Yo'l harakati qoidalarining 12-bandiga ko'ra, haydovchi yo'l harakati xavfsizligiga tahdid soladigan charchoqlik va betoblik holatida boshqarishi taqiqlanishi belgilangan. Hurmatli haydovchilar, uzoq masofaga harakatlanganda o'zingizda charchash alomatlari kuzatilganda aslo harakatni davom ettirmang. To'xtang, dam oling. O'zingiz va o'zgalarning hayoti, salomatligini xatarga qo'ymang. 2023 yil 11 fevral kuni soat 16:00'larda Toshkent viloyati Zangiota tumanidan o'tgan Tor avtomobil yo'lining 3 kilometrida 2000 yilda tug'ilgan fuqaro haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmasdan GAZ-3129 rusumli avtomobilini yuqori tezlikda boshqarib, tezlik natijasida rul boshqaruvini yo'qotib, yo'lning o'ng tomoniga chiqib ketib, Bo'zsuv kanaliga ag'darilib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada haydovchi avtomobildan chiqa olmasdan suvda cho'kib vafot etgan. Hurmatli harakat ishtirokchilari, ko'rib turganingizdek sodir etilgan yo'l transport hodisalariga tezlikni oshirish, belgilanmagan joydan harakatlanish qoidalarga amal qilmaslik sabab bo'ldi va eng achinarlisi esa ayrim oilalar boquvchisidan, farzandidan ayrildi. Hayot atalmish buyuk ne'matni yo'llarda qurbon qilmang. Yo'l harakati qoidalariga amal qiling va sog'-salomat oilangiz bag'riga yetib boring. Avval ma'lum qilganimizdek, respublikadagi barcha ro'yxatdan o'tkazish, imtihon olish bo'linmalarida fuqarolarga xizmat ko'rsatish oynalari, ularga tutash to'siq devorlar olib tashlanib, xalqchil va shaffof ro'yxatlash va imtihon olish bo'linmalarini yaratish ishlari davom etmoqda. Yurtimizda olib borilayotgan islohotlardan yagona maqsad inson qadrini ulug'lash va fuqarolarga xizmat ko'rsatishdan iborat. Shulardan kelib chiqib, xalqimiz og'irini yengil qilish maqsadida respublikamizning barcha ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limlarida fuqarolarga xizmat ko'rsatish oynalari va ularga tutash devorlar olib tashlanib, fuqarolarga xizmat ko'rsatish ochiqlik va shaffoflik prinsiplari asosida tashkil etildi. Oldin 1 soat, 2 soat kamida kutganman. Hozir ancha sharoit yaratib berishdi. O'tirish sharoitlari bor, televizor monitoring bor.
nomerni tanlashlar bor. O'sha bilan vaqt tez o'tib ketganini bilmay qoldim. Tez-tez hujjatlarimni qabul qilib olib qolishdi. Yarim soat ichida to'liq pasportni oldim. Qulayliklar yaxshi. Mana ochib qo'yilgan, qanday oldin yopiq bo'lardi, hozir ochib qo'yilgan. Hujjatlarimiz yaxshi, mana sharoitlar qilib qo'yishdi, bemalol kutib o'tirib. Auksionda monitor mana xohlagan nomerni tanlab olish mumkin. Kofilar qilib qo'yishgan mana. Oldinlari 2 soat kutilardi, hozir ancha yaxshi mana 2.5 soatda tayyor bo'ldi. Yuqoridagi islohotlarni amalga oshirish borasida boshqa barcha viloyatlarda ham ishlar amalga oshirilmoqda. Ushbu amalga oshirilayotgan ishlardan asosiy maqsad ochiqlik va shaffoflikni ta'minlash hamda aholiga sifatli va qulay xizmat ko'rsatib, aholini rozi qilishdan iborat. Zamon talablari asosida yo'l harakati xavfsizligi boshqarmalari xodimlarining bilim saviyasini oshirish davr talabi. Avval ma'lum qilganimizdek, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, Transport vazirligi bilan hamkorlikda zamonaviy talablar asosida yo'l harakatini tashkil etish va yo'l nazorati xizmati xodimlarining malakasini oshirish va kasbiy bilimlarini muntazam oshirib borish maqsadida maxsus o'quv yig'ini tashkil etilgan edi. Joriy yilning 16-yanvar kunidan Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent shahar va barcha viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmalari yo'l infratuzilmasi nazorat qilish bo'limi boshliqlari va mutaxassislari ishtirokida davomiyligi 26 kunni o'z ichiga olgan o'quv yig'inida mutaxassisliklar bo'yicha mashg'ulotlar boshlanib, Transport universiteti professor o'qituvchilari hamda sohaning yetuk tajribaga ega mutaxassislari tomonidan yo'l infratuzilmasining holati, yo'llarning mavjud jihozlanganligi darajasi hamda yo'llarda yo'l harakatini tashkil etishning standart talablarga muvofiq kelishi, yo'l harakati xavfsizligi auditini tashkil qilish, yo'llarda inson xavfsizligini ta'minlash masalalariga ilmiy yondashuv asosida nazariy bilim va amaliy ko'nikmalar berildi. Toshkent davlat transport universitetida 180 soat 3 haftaga mo'ljallangan malaka oshirish kursi tashkil etildi va bugungi kunda ushbu malaka oshirish kursining dastlabki tinglovchilari malaka oshirib bo'lishdi. Asosan ikkita katta modul bo'yicha darslar tashkil etildi. Birinchisi yo'l harakatini tashkil etishning huquqiy me'yoriy asoslari bo'lsa, ikkinchisi maxsus fanlar. Har bir modul bo'yicha real ko'cha yo'l sharoitida ko'chma mashg'ulotlar tashkil etildi. Ko'chma mashg'ulotlarda universitet bazasida bo'lgan eng so'nggi rusumda jihozlangan trassa yo'l laboratoriyasida hamda eng so'nggi dasturlar orqali amalga oshirib borildi. Va ushbu fanlarda zaruratdan kelib chiqib 3 ta fan bo'yicha kurs ishlari topshirilgan bo'lib, barcha kurs ishlari ham Toshkent shahridagi chorrahalardagi muammolardan oldini olish, ularga yechim topish hamda zamonaviy yondashishlarga bag'ishlangan bo'lib, barcha tinglovchilar o'z bilimini oshirish bilan bir qatorda amaliy ishlar, kurs ishlarini ham bajarib o'tishdi. O'quv kursi yakunida barcha xodimlardan nazariy bilimlari va amaliy jarayonlar bo'yicha sinovlar qabul qilinib, kursni muvaffaqiyatli yakunlaganlarga maxsus sertifikatlar topshirildi. Endi esa hafta davomida respublikamizning ko'plab hududlarida yomg'irli ob-havo kuzatilayotganligidan kelib chiqib, harakat ishtirokchilariga bir nechta tavsiyalar beramiz. Hurmatli haydovchilar, yomg'irli ob-havoda ho'l asfaltda transport vositasining to'xtash masofasi uzayadi. Oraliq masofani yetarlicha saqlab harakatlaning. Gaz va tormoz tepkisini keskin bosmang. Piyodalarga e'tiborli bo'ling. Piyodalar belgilanmagan joydan yo'lni kesib o'tmang va o'zingizni asrang. Gidrometeorologiya markazining 2023 yil 15 fevraldagi ma'lumotiga asosan qor ko'chkisi xavfi e'lon qilinganligi sababli 15 fevral kuni soat 22:30 dan Qamchiq Davona avtomobil harakati uchun vaqtincha yopilgan edi. Dovon yo'llari maxsus texnikalar yordamida qordan tozalandi va hozirda transport vositalari uchun harakat cheklanmagan. Yo'llar yo'l patrul xizmati xodimlarining nazoratida. Barcha haydovchilardan ehtiyotkorlik bilan harakatlanishlarini yana bir bor so'rab qolamiz. Ko'rsatuvning yakunlari ekanmiz, barcha harakat ishtirokchilaridan eski namunadagi milliy haydovchilik guvohnomalari hamda avtomototransport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomalarni o'z muddatlarida almashtirib olishlarini yana bir bor eslatib o'tamiz. Hafta davomida sohaga oid sodir bo'lgan voqea va hodisalar bilan men Dilnoza Rajabova tanishtirdim. Eng so'nggi ishonchli ma'lumotlarni bizning quyidagi rasmiy sahifalarimiz orqali olishingiz mumkin. Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati sizlarga xavfsiz va ravon yo'llarni tilaydi.